Yaxshimisizlar? Hozir video ko'rdim, прямой chiqyapman sizlarga. Mana bu haromini qo'yaman, videosini ko'ringlar-da. Onangni sikay barimi kitobni. Onangni sikayni пидарас ni bolasi kitob bilan musulmonlarni мусор kitobi. Man нахуй пидарас, man нахуй, man нахуй, man нахуй. G'ijimlat нахуй, нахуй yirtib tashlayman, сука. Пидарас harromi musulmonlar. Qur'oningdan qasos olaman. Mana bu sani Qur'oning. Onasini sikay Qur'oningdan. Onasini sikay. Harromi Qur'on. Мужики, mana isqirtdi, mana haromini. Ko'rgan joylaringizga oyog'ini cho'loq qilinglar. Bu Amerika ekan, truck haydaydi ekan. Amerikaga yurayotganlar, мужик lar, mani kuzatasizlar, samarqandliklar. Ko'rgan joylaringizga oyog'ini sindiringlar, мужики. Inshaalloh mani ko'zimning yonidan chiqadi bu hali. Hali chiqsa, men qamalishlardan ham, o'limdan ham qaytmayman. Men buni oyog'ini sindirib tashlayman. Bu uchun musulmonman degan odamni yuragiga nimadir borman degan odamni bunga qarab o'tira olmaydi. Мужик lar, hech narsadan qo'rqmanglar. Ko'rgan joylaringizga, Amerikaga ko'rgan joylaringizga oyog'ini sindirib tashlab video qo'yinglar. Bu haromini. Bu falati zinoda, bu falati zino. Shunaqa hozir ko'rib, shunaqa achindim, shunaqa jonimga tegdi. Yuragimga botib ketdi bu qilgan haromlik qilgani uchun. Men sizlardan iltimos qilib qolaman, ko'rgan joylaringizga harakat qilinglar topishga. Oyog'ini sindirib tashlanglar, мужики. Iltimos sizlardan.